Yo'q, emas. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ina, xudo xohlasa, Urganchdamiz. Кухонный mebel заказ etyaptilar. Oq akril bilan alyumin светоакрил i kombinatsiya etib ishladik. Xudo xohlasa, bir qator ko'rsatib o'tamiz. Светлый кухонный bo'ldi. Yerdan balandligi 2,5 metr. Stollari российский, 4 santilik, yog'och rangda. Xudo xohlasa, ko'raverasizlar. Kulob mexanizmlari hammasi yaxshisidan qo'yilib turibdi. Odam chiqsa, odam yetiradi. Yana buning tovoq qo'ydonlari bor. Yana hammasi o'zi tortib ketadi. Chek, ustoba, ko'nglingiz o'rnadimi? Ha, rahmat, bo'ladi, ajoyib. Ha, yaxshi, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Hozir, xudo xohlasa, Urganchdamiz. Keyingi manzil Drujba.